Obunachilar, mana qaranglar. Assalomu alaykum, gruppadoshlar. Xudo xohlasa, mana qo'zlar, qaranglar. Ikkitasi qo'chqor, bittasi urg'och. Buni qaranglar, buni onasi ham bor, mana. Jonivorlar. Havasga boqadigan qo'ylar keldi bugun, o'ta noyoblaridan. Obunachilar, endi sizlarga yana bitta narsa ko'rsataman. Tishini och. Mana uni qaranglar. Birinchi tug'ishida 3 ta tug'di jonivor. Sotiladi. Realniy oladigan odam telefon qilsin, narxini kelishtirib beramiz. Jonivor. Kasasini bunday oyog'ini bu tomon ko'rsatib ko'r. Mana uni qaranglar, obunachilar. Mana uni qaranglar. Yelinini. Haligi bir-biridan kam qilmay, cho'tki qilib katta qilyapti mana. Ikkitasi qo'chqor, bittasi urg'och. Mana. Yemishini qaranglar. Mana. Jonivor. Haqiqiy zo'r ekan, haqiqiy qo'y. Qiziqqani telefon qilsin, narxini cho'tki qilib yetkazib beramiz, dastavkalari mana. Mana. Qo'ylarimiz. Ishonmaganlarga mana tishini ham bitta yana ochib qo'yamiz. Mana ikki tish. Quloqlari butun. Mana. Mashalloh, jonivor. Qo'yaver o'g'il, o'sha qo'yaverchi. Mana obunachilar, qo'ying bo'lsa bor deydiganday qo'ylar mana. Mana. Mashinalariga bittadan like arzisa, like bosib qo'yinglar. Like sizga ham, bizga ham tekin. Ana jonivorlar. Ana. Voy jonivor. Ana. Yemishini qaranglar buni. 3 ta bolani katta qilyapti. Mashalloh. Birinchisi sog'liq ekan. Ikkitasi, bittasi sovliq, ikkitasi qo'chqorda buni. Shu yo'qotmaydigan buni. O'sha sovlig'ini ham olib qoladigan. Xudo xohlasa sovlig'i ham o'ziga o'xshagan qo'y bo'ladi-da bu. Qaranglar. Ikki tish qo'y. Birinchisiga 3 ta tug'ib tursa, Alloh bergan ne'mat. Ana. Jim turibdi haligi ba'zi bir qo'ylarga o'xshab emdirmay, o'zini ko'tarurmaydi-da. Hammasini emdiryapti mana obunachilar. Bu qo'ylarni ushlab turishning hojati yo'q. Mana realni o'zlaring ko'rib turibsizlar, hammasini emdiradi mana. Jonivorlar. Sal kunda ular qo'y bo'lib katta-katta qo'zi bo'lib qoladi. Mana qaranglar yemishini. Bunasini qaranglar. Voy. Ko'rsangiz maza qilib yuborasiz. Sotib olinglar, xudo xohlasa, zo'r narsalar. Bola inasi hali ancha tug'adi. Qo'zlar qaranglar shirinligini. Asal juda barcha. Ana qo'zlar. Ana jonivor. Qo'l tiyma. Qo'zlar. Qancha video qilsam og'in kelaveradi bularni. Qonni ochib tash qo'zini. Mana qo'zini qarang, qulog'ini cho'tki ekan. Ha, bu narsalar kelaverasizlar, telefon nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar, sotiladi, narxini telefonda kelishamiz. Eng zo'rlari bizda mana. Obunachilar, mana qo'chqor so'ragan aka-ukalarimizga qo'chqorlarimiz ham bor. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Qo'chqorlar ham yem yeb turgan qo'zilar. Mana qo'zilar qaranglar. Hammasini badani moshni. Qo'chqorlar lekin konkret. Hammasini dumbalari ham cho'tki. Mana qo'zilar qaranglar. Havasga boqadigan. To'rt dona. Qiziqqani telefon qilsa, narxini telefonda kelishamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana xo'rozlar, qaranglar. Hamma yeri sog'lom, bunaqa manqa panqa kasal kusali yo'q, umuman yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefonda kelishamiz narxini. O'ta sog'lom. To'rtta bir joyda turgan. Qo'chqor so'ragan aka ukalarimizga mana 3 ta o'ta tinig'idan kelib qoldi. Aloqaga chiqaveringlar. Narxini arzon qilib dastavkalarini yetkazib beramiz. O'ta baquvvat.